dünyada top kanınlıma Arzımaydı o sizden dada Kuvvet olup yaşayman fakat Sizini aitken söz izden dada Kemingizni bildirmegensiz Kemingizni bildirmegensiz Kardeş kılık küzingizdeki Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Kamolat mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Yusuf amakimizni 62 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz. Xolaysa turmush o'rtoqlari Zarifa xolamizga ham ajoyib gullarimiz bor. Barcha sovg'alar, farzandlari, kelinlari, kuyovlari, nabiralari nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrbaland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunda joy bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan nihoyatda xursandmiz, mamnunmiz albatta. Hurmat va ehtiromli davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Yusuf amakimni qolaversa albatta Zarifa ona bilan birgalikda davra markaziga chorlab qoladim. Bitta gulduras hasaklar bilan birgalikda albatta. Mehriban, kadırdanım, padişahım, mehriban, kadırdanım. Assalomu alaykum, Yusuf amaki tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlar 62 yoshlarni qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir-biridan mehribon farzandlaringiz, umr qizlaringiz nomlaridan bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki, ancha bo'ldiki farzandlaringiz murojaat qildilarki, yaqinda oilamiz ustuni bo'lgan bizlarni ishongan tog'imiz, tirik qalqonimiz, padar buzurglarimiz, qiblagohimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari biz uchun yilib yugurib mehnatlar qilgan, biz uchun eng yoshli, navqiron umrlarni baxsh etgan otajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari 62 yoshlarni qarshi olmoqdalar. Albatta shu asnoda otajonimizga, dadajonimizga minnatdorchilik bildirmoqchimiz. Biz uchun eng aziz inson ekanliklarini albatta yetkazib qo'ydilar. Juda-juda yaxshi ko'rishimizda, juda qattiq hurmat qilishimiz albatta yetkazib qo'ysangizlar va eng aziz insonimizga eng aziz sovg'alarni keltirishingizni xohlaymiz deganlar, aynan siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning, buyuk Rahmonning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qiladigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namoz, tasbihlar aynan siz uchun albatta farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Bitta gulduras hasaklar bilan birgalikda albatta. Dağlar içmez kar bu lingede Bahtım için var bu lingede Vururum siz har bu lingede Bahtım için var bu lingede Ey dağlar içmez kar bu lingede Bahtım için var bu lingede Yusuf amaki ajoyib bo'lgan eng aziz sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Siz ham el ichida aziz bo'lib yuring, har doim farzandlar adolda bo'lib yuring. Farzandlar, kelinlar, kuyovlar, shirinlar, shakar nabiralar nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlarimiz. Kechaman o'g'il qizlaringiz bilan gaplashsam, akalar, opalar ertaga otajoningizga nima deb qo'yadisan? O'zlariga hech aytmaganmizki, yaxshi ko'rishimiz albatta yetkazib qo'ydinglar. Kattadan katta rahmatlarimizni yetkazib qo'ying. Boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz otajonimizga. Nimagaki biz uchun yilib yugurib xizmat qildilar. Tunu kun xizmat qildilar. Farzandlarimni boshi sajdadan boshqa joyga egilmasin deb ne-ne mashaqqatlarni chekdilar. Ne-ne qiyinchiliklarni ko'rdilar. Otajonimizga kattadan katta rahmatlarimizni yetkazib qo'ydilar va shu yerda onajonimiz bo'ladilar. Oilamizning farishta insoni, oyoqlari ostida jannat bo'lgan onajonimiz shu yerdalar. Onajonimizga eng chiroyli gullardan olib keling deganlar. Aynan siz uchun albatta eng chiroyli guldastalar o'g'il qizlaringiz nomlaridan Zarifa xola aynan siz uchun bitta gulduras hasaklar bilan yetkazib qo'yamiz albatta. Sizni duoyingiz ona baxtimga omon bo'ling xasta bo'lmang ona
ingiz ham gullar kabi chiroyli bo'lsin. Albatta Yusuf bobo bilan birgalikda qo'shaqarib birgalikda chiroyli muzarrarlik qiling. Har kuningiz shunaqa bayram bo'laversin. Gullar kabi chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Albatta hali bu hammasi emas. Aynan sizlar uchun bir-biridan mehribon o'g'il-qizlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz otajonimizga, onajonimizga, qalbimizdagi, yuragimizdagi sovg'alarimizni ham albatta yetkazib qo'ysangiz deb iltimos qilganlar. Agar mayl etsangiz, to'rt qator til izhorlari bor. Fazillaringiz nomidan albatta o'qib yetkazib qo'yaman. Bir-biridan mehribon o'g'il-qizlar nomidan qabul qilib olasiz albatta. Ularga aytaman cheksiz rahmatim. Ularga baxshida umrim, xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir, onam jannatim. Dunyoda eng pok qalb sohibi otam, eng g'amxo'r mehribon inson bu onam. Ular bor, birovdan ayting nima kam? Otam davlatimdir, onam jannatim. Shunaqa mehrli otam ko'zlari, shunaqa mehrli onam so'zlari, bir suyib ketaman suyganim sari, otam davlatimdir, onam jannatim deya mana shunday javob bo'lgan satrlarni farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Marta Guldiroz hansaklar bilan birgalikda yana bir bora joy bo'lgan xursandchiliklar, tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsa, albatta Yusuf bobaga tug'ilgan kunda javob bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar izmiyatdan qilmasak, nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirganmiz. Kinema ustida turgan shamchiroqchalarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar izmiyatdan qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shularlargacha oilaga barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Bitta qo'llarni olish turaylik, yoki bo'lsa bitta qo'llarni olib turing, qo'llarni bo'shataylik. Nimagaki ajoyib bo'lgan tilaklar qilasiz, hammamiz birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Albatta hal bu hammasi emas, o'zim nomidan qolaversa jamoamiz nomidan ham chin qalbimizdan tabriklaymiz va sizga arzimagan sovg'amiz bor. Firmamiz logotiplari tushirilgan esdalik bokallar va 2023 yilda kalendarlari tushirilgan esdalik sovg'alarimiz aynan siz uchun firmamiz nomidan qabul qilib olasiz. Guldiroz hansaklar bilan birga albatta. Albatta endi ma hurmat va ehtiromla birinchi galda mikrofonni Zarifa xola sizga bersam, Yusuf ama kim uchun ikki og'iz yaxshiliklarni birinchi galda sizdan eshitsak, marhamat. Rahmat hammalaringizga. Xo'jayinim sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Bolalarning boshiga, mening baxtimga sog'-salomat bo'lsin, uzoq umrlar bo'lsin. Yana tug'ilgan kunlarda ham shunday chirqistirilgan bo'lib, inshaalloh berish nasib qilsin. Bolalarning baxtiga sog' bo'lsinlar. Sizlarga ham hammalaringizga katta rahmat. Sog' salomat bo'lingizlar. Bolalarimga katta rahmat. Shunchalik bir aytmasdan shu nimalarni uyushtirgan ekan, ko'p yashasin, hammasi niyatlariga yetib yursin doim. Bizlerden de ziyade yaşarsın şunlar. Rahmet, kesin rahmet. Rahmet, alkışlar koysak böyle de rahmet yaşlarıyla çok sağ ol, salamat vurayım. Elbette indi kere, ben Yusuf Amaki mikrofonunu sizge versem, nema gelseniz, otacanımızla, onacanımızla, hoşsan kılaylı diyorum. Elçiden de tergenlik kurup gelirken, oğul kızlarınızge, ki yollarınızge, kirinlerinizge öyle yapmak ki sizde iki oğuz yaşlarlar olsa, bacanını işler değil, merhamet. Hayırlı, kirlerimiz için kette rahmet. Bunların bu vaktimizde sağ olamın bulsun. Ömrini bir sarız kılıyor. İşte hoş kalbinden hoş yakasını var. Yuvalı kurup bahtı yaşasın. Hayatta kalkınmasın, sürünmesin. Daim az babasın. Rahmat. Rahmat olsun. Bu sevgilerimiz rahmat yaşlı yaşlı sağ ol salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiraylik. Marhamat, hammamiz yaxshiroq turib olamiz va esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix sahnalariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilganlarga albatta oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat barchaga.